Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun bizga X3 mashinamizga kelgan avtomat korobka yangi benzinda hali. Buni sotib olishgan ekan, o'zimizni har doim mijozimiz, akalarimizdan bo'ladilar. Sotib olishgan, chek yongganiga ko'rsatishga o'q qilishgan, buni chekini ko'rsak, katalizator to'kilganligi uchun yonib qolgan cheklari. Bu narsani katalizatorning yangi mashina 11982 yangi mashinaning katalizatorini to'kib olishgan, katalizatorlari ishlab turdi. Programma orqali chalintib yuboramiz. Hop, ikkinchi masalasi probeklarini ham tekshirib berdim. 14384 asl probek. Ha, bu yerdagi probek esa 11982 probeklarini ham qaytarib yuborishgan ekan. Bunga bizda stage 1 2022 optimal programmamiz zo'ri, biroq ular benzinga rasxodlarini kamaytirib, 80 benzinga chirlamaydigan qilib 80, 91, 92 har xil benzin sotsalar ham hech qanaqa lapillar ziyoni yetmaydigan programmamizni yozib beryapsiz. Kim shunaqa olib sotdi masalalari bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaveringlar, hammasini tekshirib, mashina sostenasi va probeklari qanaqa, o'sha narsalarni bemalol maslahat olib, tekshirib ketishlaring mumkin. Kimga shunaqa narsalar qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaveringlar, hammaga rahmat.